Assalamu alaikum hürmetli dinleyiciler. Bugünkü dersimiz büyüleç sistemasının reabsorpsiya ve sekresiya jarayoni ve gumeral başkarışı gibi başlanadı. Reabsorpsiya jarayoni aytib o'tganimizdek MCD'de qonli qaytadan surilishi, yani proksimal kanal çalarında devam etadi dedik. Yani reabsorpsiya jarayoni qanday bo'ladi? Reabsorpsiya jarayoni ikkita, yani muhim yo muhim emas. Surilishi kerak bo'lgan moddalar to'la suriladigan, qisman suriladigan ve surilmaydigan moddalarga bo'linadi. Bular qaysilar? Masalan, glyukoza, mayda oqsillar, vitaminlar qonga qaytadan to'liq suriladi. Patologiyalarda glyukozani qon sidik bilan chiqarishi glyukozuriya deyiladi. Uriya oqsillar chiqadi proteinuriya deyiladi. Endi qisman suriladiganlar qaysilar? Natriy kationlar va suv qisman suriladi. Endi qisman umuman suriladiganlar qaysilar? Keratin, mochovina, ammiak, asosan azot qoldiqlari umuman qaytadan reabsorpsiya suriladi. Patologiyalarda qonda miqdori oshib ketadi. Ya'ni buyrak kanalchalarida patologik jarayon, yallig'lanish jarayonlari kuzatilayotgan bo'ladi. Reabsorpsiya jarayonida nimalar aytishimiz mumkin? Ya'ni glyukoza, oqsil, vitaminlar to'liq qonga qaytadan suriladi kerak. Suv, natriyumlar qisman suriladi. Muhim degan nima degan? Bu boshqarilmaydigan degan. Hammasi bu boshqariladigan degan. Misol uchun glyukoza, aminokislotalar boshqarilmaydiganlar, ya'ni bilamchi sidikdan hosil bo'lganishiga, bilamchi sidik o'tib proksimal kanallarda, distal kanallarda qonga qaytadan suriladi. Endi boshqariladiganlarga nimalar kiradi? Boshqariladigan qisman suriluvchilar kiradi. Ya'ni organizmda natriy, kationlar, suv qanchalik kerakligini boshqarish kerak. Shuning hisobiga organizmga qancha modda, kation, anion, suvlar kerakligini bilib, bu boshqarilib turiladi. Boshqarish asosan neyrogumoral yo'l bilan boshqariladi. Reabsorpsiya jarayoni gormonlar bilan qanday boshqariladi? Reabsorpsiya jarayoni dastlab gipotalamusdan antidiuretik gormon, ya'ni vazopressin ishlab chiqarib, gipofiz bezida to'planadi. Antidiuretik gormon gipofiz bezidan kanalchaga, distal kanalchaga, yig'uvchi kanalchaga va distal kanalchaga ta'sir qilganda suv natriy surilishi, ya'ni qonga qaytadan surilishni boshlaydi. Adrenokortikoid gormon gipofizdan ishlab chiqariladi, buyrak usti beziga ta'sir qiladi. Buning natijasida aldosteron gormon ishlab chiqariladi. Aldosteron buyrakka faqat distal qismidan suv va natriy surilishini kuchaytirib beradi. Qachonki suv surilsa, umuman natriy birgalikda suriladi. Stapilin gipotalamusdan kortikoliberin gormon. Kortikoliberin gormon gipofiz beziga bo'lganda bu yerda antidiuretik gormon ishlab chiqarish kuchaytirib beradi. Antidiuretik gormon distal yig'uvchi kanalga va distal kanalchalardan suv va natriy qaytadan suvni kuchaytirib beradi. Gipofiz bezini ta'sir mexanizmi. Adrenokortikoid gormon buyrak usti beziga ta'sir qiladi. Buyrak usti bezidan aldosteron gormon ishlab chiqarishni kuchaytirib beradi. Aldosteron faqat distal kanalchalardan suv va natriyni surilishini kuchaytirib beradi. Bu gormonlar orqali boshqarilishi. Endi bu yerda nima? Bu gormonlar yetishmovchiligida asosan siydik ko'payib poliuriya kuzatiladi. Bosh miyani gipofiz bezi, gipotalamus jarohatlanishida organizmda poliuriya kuzatiladi. Ko'pincha insultlarda, gemoragit insultlardan keyin paydo bo'ladigan kasallik. Qand diabetda ham poliuriya kuzatiladi. Endi bu yerdagi farqi, sidikda glyukoza kuzatilmaydi. Glyukoza yo'q. Biz glyukoza poliuriya deyiladi. Endi buni sinamasi qanday? Sinamasida desmopressin modda preparatini qo'llash. Qo'llash nazalni ham bo'ladi, unitromishni yuni ichiga ham jo'natib, qo'shimcha desmopressinni analogi bu vazopressin, ya'ni antidiuretik gormonni ta'sir mexanizmi bir xil. Gormonlar orqali suvni boshqarilishi asosan shu. Ya'ni boshqa yana bir qator eslatmam, gipotalamus, gipotalamus kortikoliberin gormon, kortikoliberin gormon gipofizga ta'sir qiladi. Gipofizda antidiuretik gormon ishlab chiqaradi, ya'ni vazopressin gormon. Vazopressin gormon distal va yig'uvchi kanalchalarga ta'sir qilib, bu yerda suv va natriyda surilishini kuchaytiradi. Gipo ikkinchi yo'li adrenokortikoid gormon buyrak usti beziga ta'sir qiladi. Buyrak usti bezi aldosteron gormon ishlab chiqarishni kuchaytiradi. Aldosteron distal kanalchalarda suv va natriyda surilishini kuchaytirib beradi. Uchinchi nima mexanizm? Sekresiya to'g'risida. Boshlanganda bir takrorlash qilib, filtratsiya birlamchisiga hosil bo'lishi, ya'ni qondagi keraksiz mahsulotlarni filtrlab sidik kanallarga o'tish. Endi reabsorpsiya kerakli mahsulotlarni qaytadan qonga surilishi. Endi nima natriy, kanion,
katyon anyonlar oksunlar aminokislotalar ne kere bilsa gelin için bürenin sekretör funksiyası kireysin ot bulup kireysin çıkarır. Yani organizmine kança suyunu kire, kança natri kire, kança kerni kire. Şu vesfani bacarabı asos funksiyası kondagi muhit kislota ishqor mevzularını bir xil ushlab turishi vazifasi. To'g'risi bitta voq bo'lgan voqeani aytib bermay aytib o'tib ketmoqchi edim. Shayx hazratlariga yosh yevropalik olim dializ apparati to'g'risida savol bergan ekan. Shayx hazratlari dializ apparatdan nimani topdinglar desa, biz dializ apparatini yaratdik-ku Allohning qudratini oldida hech kim emas ekanmiz. Ya'ni dializ shunchalik filtratsiya apparatini yaratdik, filtrlaydigan. Lekin mashi siydi kanalchasini yig'uvchi kanalchasini yarata olmadi. Yig'uvchi kanalchasini yaratadi. Bu mashi yig'uvchi kanalcha organizmga qancha suyuqlik kerak, qancha natriy kerak, qancha kaliy kerak, hammasini bir xil me'yorda boshqarib turadi. Ya'ni masalan, organizm ko'p tillaganda ko'p tillash organizm suyuqlik natriy chiqib ketadi. Endi bu yerda siydi kamayish siydik hosil bo'lishini chiqarishni kamayish kerak. Kirot ichini ko'p suyuqliklar yo'qotilganda, gipovolemik shoklarda asosiy yiquvchi kanalchalar orqali markaz nerv tizimiga xabar beriladi. Sekretor funksiya ikkinchi siydik hosil bo'lish oxirgi bosqich hisoblanadi. Oxirgi bosqichida organizm bir kunda 1 sutka 1.5-2 litr ikkinchi siydik hosil bo'ladi. Endi uning tarkibi o'zgarishi. Qonda natriy miqdori ko'payib ketsa, demak bu yerdan natriyni CD orqali chiqarib yuborish. Natriy miqdori ozayib ketsa, bitta natriy qonga qaytadan so'rilishini kuchaytirish. Natriy misolida hamma elementlar katyon, anion, dalar. Endi bitta nima so'rilmaydi? Bitta machovin aminoks organizm kerak uchun azot qoldiqlari qaytadan so'rilmaydi. Endi sekretor funksiyasining buzilishi mana shu CD-da natriy, kaliy elementlari ko'payib ketishi bilan bog'liq. Demak, agar siydikda miqdor oshib ketsa, demak sekretor funksiyasi buzilganini kelib chiqadi. Kislota ishqor muvozanati buziladi. Yurak resursi, sekretsiya, gumoral boshqarish to'g'risida qisqacha mavzuimiz shu. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.